Bir rivoyatda aytilishicha, bir ota o'z farzandiga ish buyurmas ekan. Nima uchun bunday qilasiz deb so'raganlarida, farzandim menga bo'ysunmay, gunohkor bo'lib qolishidan qo'rqaman degan ekan. Mana shu tarzdagi munosabat farzandlarning tarbiyasiga salbiy ta'sir qilmaydimi? Bu rivoyat qilishlaricha deb atiladigan va shunga o'xshash g'ayrioddiy bir holatlar islom nuqtai nazaridan kelib chiqmagan narsa. Hech qachon qanday qilib bir ota o'zini farzandiga ish buyurmasdan umrini o'tkazishi mumkin? Bu aqlga ham to'g'ri kelmaydi. Ko'pchilik paytda bu ya'ni bundoq narsalarni odamlar ota-onaning farzandiga haqqining kuchli ekanligi, otasi norozi bo'lib qo'ygan odam do'zaxga tushishi haq ekanligini mubolag'alik ravishda tushuntiramiz degan ma'noda to'qishgan bo'ladi xolos. Islom nuqtai nazaridan, islom ta'limoti asosida albatta ota-ona bolasini ishga buyuradi, undan ish talab qiladi va xohlaganini qilishni talab qilishga haqqi bor, lekin bu haq huquqlarni chegarasi bor. Ularni keyingi, demak, savollarni o'rganish davomida o'rganib boramiz. Lekin bunga o'xshash rivoyatlarga hech ishonmaslik kerak. Bunday holatlarda Qur'oni Karim oyatlariga, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislariga va mu'tabar, hammaga taniqli bo'lgan katta mujtahid ulamolarni, sahobalarni gaplariga ana o'sha gaplar sanadlari bilan ishonchli tarzda keltirilgandagina eshitish mumkin. Qur'onda bor ekan, hadisda bor ekan, sahobalardan biri aytgan ekan deb noaniq tarzda aytiladigan gaplarga hech qachon uchmaslik kerak.